Uylarni isitmaydigan bo'lsa, kotelni qaytarib olamiz. Iqlim miya nima vazifani bajara beradi degan savolingizga javob beradigan bo'lsam, yonishini ham ko'rdik, to'g'risi, sharaqlab qaynatib olamiz. Bir sutkasiga 32 kilodan 2 yilda bepul ta'mirlab beriladi. Ta'mirlab beriladi. Endi hozir kelyapti hammani global muammosi, isinish yoki o'sha teplitsani isitish shunga o'xshagan muammolar. Biz bunga yechim berish uchun Qo'qon Dang'ara albatta. Qo'qon shahrida bo'lgan. Qo'qon shahriga yetib kelganmiz. Bu joyda aqlli katiyollar ishlab chiqarilyapti. BTG logosi ostida. Ushbu katiyollarimiz 200 kvadratdan 5000 kvadratgacha isitib bera oladi. Bular ko'mir, o'tin va elektr tokiga sizlarning uylarni isitish uchun xizmat qiladi. Katiyolni yasagan inson bilan sizlardan hozir intervyu sifatida ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Akam kadr ortida bo'lishlarini aytdilar. Shunday ekan videoda o'tkizmay ko'ringlar. Batafsil tochka vergulgacha video davomida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Hammalarga rahmat. Videoda yaxshi kayfiyatda boshlaymiz. Bularda bizda birinchi tug'iladigan savol shu narsaki, buni rasxodi qancha? Va u sinovdan o'tdimi degan savol bo'ladi. Juda yaxshi aka. Xo'sh, bizdagi hozir mana shu ekranda ko'rib turgan katyollaring, mana o'rtadagilar. Hozir buni yonishini ham ko'rdik, to'g'risi, sharaqlab qaynatdi, boshqa qildi, yana yoqishga imkon bo'lmadi. Bu eng kichkinasi 200 kvadrat. 200 kvadrat, mana shu videoda ko'rib turganlaringiz 200 kvadrat. Rasxod masalasiga keladigan bo'lsak, aka, mana shu 200 kvadrat metrlik eng kichkina katyolimiz bir sutkasiga 32 kilodan maksimum 36 kilogacha ko'mir rasxod qiladi. Ko'mir rasxod qiladi. Katyolimizning bitta zapravkasi 15-20 kilo atrofida. Ya'ni ko'mirlarni holatiga qarab 8 soatdan 12 soatgacha yonib beradi. Bir kunda 2 marta zapravka qilishadi. Zapravka qilishadi. Xo'p, tushunarli. Endi o'tinda yoqsa ham bo'ladi. Tabiiyki, kat nima bo'lgandan keyin, ko'mir bo'lgandan keyin mana yonishini ham biz ko'rdik. Baholasi inshaalloh xijolat qilmaydi. Endi bunga ishlatilgan narsalar, metta kullerimiz bor ekan va miyachasi metta shu narsani. Albatta, aqlli miyasi mana shu bo'ladi. Miyasi joyiga joylashgan. Bu miya nima vazifani bajarib beradi bizga? Xo'sh, aqlli miya nima vazifani bajarib beradi degan savolingizga javob beradigan bo'lsam, bu asosan ventilyatorni boshqaradi. Ya'ni o'tin, ko'mir yoqishgan payti kuller pastiyan, ya'ni ventilyator pastiyan ishlab turadigan bo'lsa, rasxod ko'payib ketib qoladi. Tez yonib ketib qoladi. Ventilyator miyachani ma'lum bir gradusga belgilab qo'yishsa, avtomatik ventilyatorni o'chiradi. Ya'ni ko'mir o'zini xotiga cho'g'lanib turadi. Ham rasxodni, ham oshiqcha isib ketishni ham oldini oladi. Mana bu yerda gradusni uylari bor, ko'rib turganingizdek. Endi buni rasxodlarini aytdik, ya'ni elektrda ham bo'ladi bu. Albatta, bu 200 kvadrat metrligimizga ikkita tent qo'yadigan joy qo'yib ketganmiz. Bemalol tent qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Agar men elektrga ishlatmayman deysiz, zaglushka bilan bekitib qo'ysa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Ishlab beradi. Endi foydalanilgan narsalarni ma'lum birini aytdim. Endi korpus jihatdan necha yillik foydalandi va kafolat qancha? Xo'sh, katyolimizga ichi 4li, tashqarisi 3li listdan qilingan. Bir tomoni steklovata bilan izolyatsiya qilingan, ya'ni asosiy suv ko'p turadigan tomoni termos sistema qilingan, ko'rib turganingizdek. Mana bu yerda dimoxoti bor. Garantiya masalalariga keladigan bo'lsak, katyolimizga 3 kun garantiya beramiz. Ya'ni bu garantiya muddati oz deyishingiz ham mumkin. Bu isitishiga garantiya. Ya'ni olib borishadi. Isitib bergandan keyin, ustanovka qilishgandan keyin 3 kun ichida uylarni isitmaydigan bo'lsa, katyolni qaytarib olamiz yoki almashtirib beringlar desa, almashtirib beramiz. Bundan tashqari 2 yilgacha servis xizmatimiz bor. Agar mabodo 1-2 yildan keyin katyolda o'tichka holati bo'lib qolsa, suv chiqarish holati bo'lib qolsa, katyolda shu korxonamizga olib kelib berishadi. 2 yil ichida bepul ta'mirlab beriladi. Ta'mirlab beriladi. Endi hozir xonadonlarga asosan shular 200 kvadratda hamma tushuna olmaydi. Ya'ni necha xonaga to'g'ri keladi bu? Bu 200 kvadrat metrliklarimiz 8 xona, 9 xonani bemalol ko'tara oladi. 8-9 xonaga bemalol foydalansa bo'ladi. Endi kattalari asosan menimcha teplitsalar yo'linadi yoki kattaroq mehmonxona bo'ladi, maktab bo'ladimi? Shunga o'xshash, ya'ni kvadraturati katta bo'lgan joylarga olinadi bu narsani. Endi yana bitta savol, men o'zimdan chiqdi bu savol, ya'ni obunachilarimizni ham qiziqtirsa kerak. Ko'proq qaysi birini sotyapsizlar? Hozir endi ochig'ini aytadigan bo'lsak, asosan xonadonlarga olishyapti aka, mana shu 200-300 kvadrat metrliklar hadoy bo'lib turibdi aka. Xonadonga olishyapti, shu narsadan. Xonadonga foydalangani masalan ma'qul bo'lib turibdi. Teplitsalarga bo'lsa, mana shu 500 kvadratdan tepalari ketyapti. 500 kvadratdan tepasi. Endi aka, shuni ham ozroq kalkulyatsiya qilib ko'rsak, ya'ni 500 kvadratli deganimiz boring 70 kilo atrofida ko'mir rasxod qiladi. Agar bizni teplitsachilar kuzatayotgan bo'lsa, kuniga 70 kilo, ya'ni bir oyiga 2 tonnadan oshiqroq nima bilan ko'mir bilan sizlar teplitsalar, ya'ni 500 kvadratli bo'lgan
teplitselerde istibolish imkoniyati mavjud. Dastavka xizmatimiz qanaqa endi? Dastavka xizmati haqida gapirib o'tib ketadigan bo'lsak, O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz mavjud. Zakaz berishgandan keyin, katyollar tayyor bo'lgandan keyin, to'lovlar 100% bo'lgandan keyin o'zlarini viloyatlariga, masalan, Samarqanddan bo'lishadimi, Buxorodan bo'lishadimi? Markazga yetkazib beramiz. Markazga yetkazib beriladi. O'sha mashina borgan joydan o'zlari olib ketishadi. O'zlari olib ketishadi. Xo'p, yana endi shuna narsa bor-da, masalan, hozir biz ustalar, boshqalar ko'rayotgan bo'lsa, masalan, sizlarda ustanovka xizmati yo'q bilishimcha. Yo'q, bizda ustanovka. Ya'ni o'sha shaharda joyiga degandan keyin. Shunaqala aloqaga chiqsa ham sizlar ishlay olasizlarmi? Masalan, uchun nomerda yozib qo'yib, Samarqanddan zakaz bo'lgan vaqtda aloqaga chiqib shunaqa bizda ustanovka bor degan nimani bersak bo'ladimi? Bemalol aloqaga chiqsa, agar ustalar uchun ham menimcha foydali bo'ladi bu narsa. Albatta, manfaatli bo'ladi aka hammamizga. I yana bitta katyolimizning afzallik tomoni, mana bu yerdan qo'rg'alari ham ochib berilgan ekan. Katyollarimizda shartnoma bor. Ya'ni klient bilan korxonamiz o'rtasida bo'ladigan shartnoma. Menimcha hali boshqa firmalarda bu narsani eshitmadik. Kak haligi stanok olsangiz, servis xizmati, yetkazib berish xizmati, texnik xizmatlari tomonidan shartnoma qilinadi-yu. Katyollarimizda ham xuddi shunaqa shartnoma qog'ozi bor. Ha, shunga o'xshashali. Albatta. Og'zakidagi o'r bo'lmaydi. Og'zakidagi o'r bo'lmaydi. Elektron bo'lsa ham, kelishsa ham, fonda o'sha shartnoma qog'ozlari orqali elektron tarzda ham, offline tarzda ham ishlayveramiz. Endi yana bitta narsa, men o'zimdan chiqayotgan savollar bilan, ya'ni sizdan ko'proq olmoqchi bo'lganlar, ya'ni tadbirkorlar bo'lsa, sizdan olib sotmoqchi bo'lganlar bo'lsa, aloqaga chiqsa, albatta. Skidka qilib berilinadi. Albatta. Do'stlarimiz, albatta, biz o'sha tadbirkorlar, endi ochig'i yo'nalishimiz avtomobil bo'lganligi uchun, ya'ni bizni puli borlar ko'rayotgan, tadbirkorlar ko'rayotganligini hisobga olgan holda sizlar uchun bu savolni berdim. Ya'ni sizlar o'sha 500 kvadratdan 5000 kvadratgacha bo'lgan katyolni olib sotib, ya'ni foyda qilishinglar ham mumkin. Misol uchun ikkita olganga qandaydir skidka qilib beralamizmi? Masalan, ikkita oila oladigan bo'lsa, hozir 500 dollar aytayotganimiz minimalni summasi. Minimalni taqalgan summa. Taqalgan summasi. Endi ikkitadan ko'p olinglar, ekan skidka qilib beradilar. Barakot o'zidan chiqadi. O'zlariga bonus chiqarib beramiz. Inshaalloh. Agar sizning kanalingiz nomidan aloqaga chiqishadigan bo'lsa, kichkina katyollarimizga gradusniklari va zrivnoy klapanni qo'shib beramiz. Katta 500 kvadratdan kattalariga bo'lsa, kurecha, kuldon larni qo'shib beriladi. Ancha-ancha qo'shimchalar. Albatta, sizning kanalingizni faqat siz obunachilaringiz uchun. Barakot o'zidan chiqinglar do'stlar. Biz qandaydir bir chegirmasiz skidkasiz video qilmaymiz odatda sizlar uchun. Shunaqa skidkalar bo'ladi. Pastda raqamlar qoldirganmi? Dastavka borligi uchun manzil u darajada qiziq emas deb o'ylayman. I shunda ham beryapmiz. Qo'qon shahrida xohlasa yetkazib beriladi sizlarga. Endi aka, savollarimiz bo'lyapti. Ya'ni biz bildik 200 kvadratligini 500 dollarligi, 300 kvadrat va undan kattalarini ham ma'lumot uchun narx-navolarini aytib o'tkazsak. Albatta aka. Bunisi sal kattaroq, mana shu yonida turgan katyolimiz, bu 300 kvadrat metrga mo'ljallangan katyol. Buni narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi aka 650 dollar. I bunga ko'rib turganingizdek, tentga joy qo'ymaganmiz aka. Sabab? Buni asosiy sababi bu katyolimizning o'zi 90 litr suv oladi. 90 litrda isitish uchun o'zingiz bilasiz 3-4 kilovatli tent kuchi yetmaydi. O'shani hisobiga katta kilovatli tent qo'yishsa, rasxod ko'payib ketmasin degan maqsadda tent qo'yilmagan. Narigilarga bo'lsa 6 kilovat, 7 kilovatlilar bemalol isita oladi. Bu 300 kvadratligini puli necha pul bo'ldi? 650 dollar. 650 dollar. Eng kattasini ham narxini aytaylik. Mana orqadagi 750 kvadrat metrliklari, ya'ni teplitsa, maktab, bog'chalar uchun mo'ljallanganlari bular aka 1000 dollardan. 1000 dollardan. Do'stlar, xohlasa men bu narsani narx-navosini bilgan inson sifatida aytishim mumkin. Narxlari yaxshi. Men o'zim endi Farg'onalik bo'lganim uchun Farg'ona ma'lumotdan narx-navolarni surishtirganman. Ancha qimmat edi endi hali ularga minus bo'lib qolmasin. Men tayin narxini yoki brendlarini aytmay, BTG dan olinglar, inshaalloh narx-navosiga akalarimiz to'laqonli javob bera olishadi. Yana bir narsani aytib o'tib ketishim kerak. Zakaz berish tartiblarimiz bor. Eng asosiysi aka. Muddat. Muddatlarini aytib o'tib ketay. Bizdagi zakaz berish tartibimizga ko'ra zakaz berishadi, ya'ni oldindan ma'lum bir miqdorda to'lov qilishadi. 30% atrofida. Qolgani katyollari tayyor bo'lgandan keyin xohlasalar kelishsin, agar kelalmaydigan bo'lsa o'zlarining katyollarining rasm videolarini tashlab beramiz. To'lovlar 100% bo'lgandan keyin viloyatlargacha dastavka qilib beriladi. Muddatlariga keladigan bo'lsak, zakaz berishgandan keyin 3 kun, uzog'i 1 hafta ichida tayyorlab beriladi. 1 hafta ichida sizlarga tayyor qilib beriladi. Kvadraturasini farqi. Kvadraturasini. Endi kattalarga 12 kun atrofida vaqt ketib qoladi. Laboratoriyasi bor. Laboratoriya bor. Chunki to'r bosqichli laboratoriyamiz bor. Hammasi tekshirilib, ispitaniyadan o'tgan katyollar. Ya'ni yong'inga, portlashga, boshqaga qarshi degan. Bosim berib, o't yoqib, har turiga olib tekshirib ko'ramiz. Hamma narsa qilib ko'rilinadi. Obunachilar, menimcha ma'lumot to'liq bo'ldi degan umiddaman. Hammalarga rahmat. Ushbu videoda
asosan viloyatliklarga jo'natib qo'yamiz. Bu og'rig'imiz, xohlaymizmi yo'qmi, shu narsa bo'lib kelyapti yillar davomida. Masalan, o'zim uyimda ham shunaqa gaz bo'ladi, bo'lmaydi. Shuning uchun men o'zim mo'jal qilib turibman mana shu narsani olib foydalanishga. Albatta, shunaqa isini olmayotgan do'stinglar bo'lsa, video rolikni yuborib bersinlar. Video haqidagi fikr va mulohazalar desa, pastda kommentariyada sizlardan kutib qolaman. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.